Assalomu alaykum azizlar. Darslarimizni davom ettiramiz. Xo'sh, bundan oldingi darslarimizda mana bu kanalga obloshka qo'yishni o'rgatdim, qanday yasashlik hammasini. Videoga ham rasm qo'yishlarni ko'rsatganman. Kanal ochishdi. Endi bugungi videomizda qanday qilib o'sha kanalingizga video joylaysiz? Sizga oddiy ko'rinishi mumkin, lekin eng muhim jarayon mana shu yerda bo'ladi. Sizda prosmotr yig'ishingizda, podpischik yig'ishingizda muhim rol o'ynaydi mana shu. Mana hozir ko'rsataman. Mana bu tugmani bosamiz. Mana ikkita nima bor? Upload video bor, keyin Go Live. Bu Go Live nimasi? Tugmasini bossa Prama efir qiladi. Bu hozir bizga kerak emas. Tepadagi bo'lsamiz. Mana upload with classic. Classic versiyasiga o'tamiz. Pastda mana skip tugmasi. Ruscha bo'lsa permissed bo'ladi. Xo'sh. Mana bosamiz. Rabochiy stolni men tayyorlab qo'yganman. Test uchun. Mana ketdi. Hozir agar shunday joylab qo'ysangiz, bu videoingiz yo ko'riladi yo juda ham kam ko'rilishi mumkin. Buni hozir to'g'rilaymiz. Albatta, manaqa test uchun yozilgan video nomini yozasiz. Va bu opsiya bu. Opsiyaga mana men tayyor yozilgan bu nastroykadan tayyor yozib qo'yganman opsiyani. Her video joylagan paytingiz bittalab yozib o'tirmaysiz, tayyor turadi. Va mana bu opsiyada masalan videoning nomini yozasiz. O'zingizda biron boshqa narsalarni ham yozishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqdagi o'zingizning profillaringizni yozishingiz mumkin. Boshqa videolarni silkalarini qo'yishingiz mumkin. Va hashtaglar qo'yasiz. Albatta hashtag qo'yishingiz kerak va bu bo'lgandan keyin mana pastda teglar. Mana bu har birovi kalit so'zlar. Mana shularni birontasi bilan poisk bersa, albatta siz qo'ygan video chiqib keladi. Bularni qo'yishingiz shart, juda ham muhim. Shuning uchun ham buni nastroykadan tayyor qilib qo'yiladi, umumiy qilib. Keyin o'sha qanaqa video qilayotgan bo'lsangiz, o'shani ham o'shanga taalluqli so'zlarni ham yana qo'shimcha qilib yozib qo'yishingiz mumkin pastidan. Bu umumiy qidiriladigan gaplarni yozib qo'yganman. Qancha ko'p bo'lsa tek, shuncha siz videoingiz ko'rinadi, topish oson. Har joydan chiqib kelaveradi, ya'ni. Keyin mana bu yerda videoning ustiga rasm bo'ladi. Hozir mana bu to'lgandan keyin YouTube'da o'zi o'sha qo'ygan videoyingizdan 3 ta kadrdan bironta 3 ta rasm qo'yadi. Xohlasangiz o'shalarni qo'yasiz. Maslahat bermayman, qo'yishdi. O'zingiz alohida rasm qilib ustiga qo'yganingiz effektniroq bo'ladi. Effektivni bo'ladi. Agar nastroykadan to'g'rilamagan bo'lsangiz, albatta mana videoning nomini yozasiz, opsiyaga ham yoziladi bu narsa. Mana ko'rishingiz mumkin. Boshqa videolarda ham opsiyalar yozilgan. Linklar qo'yilgan. Instagram adresi yozilgan va bu yerda tag hashtaglar. Hashtag qanday yoziladi? Shu reshetka belgisi, katakcha belgisi va nom. Nima bo'lsa ham yozasizda, lekin orasiga joy bo'lmasligi kerak. O'sha yozayotgan nima gapingiz bo'ladimi? Yozayotgan so'z bo'ladimi? Teglarda unaqa bo'lmaydi. Tegda masalan test uchun deb bo'lsam mana orası açık.
Bitta virgül qilamiz, bo'ldi. Tayyorlandi. Yana keyingisini bosamiz, yana bitta virgül tayyor bo'ladi. Endi bunga erinaman deyishingiz mumkin. To'g'ri, bu narsa men ham erinaman va shuning ham nastroykadan to'g'rilab qo'yganman. Shunda videoni qo'yishim bilan mana tayyor chiqib turadi bu yerda. Hammasi. Bu hozir to'ladi, buni bosamiz. Endi hozir bu oson. Endi sizlarga o'sha nastroykadan qanday to'g'irlashni ko'rsataman. O'sha muhim joyi o'sha yerda. Internetim zo'r ishlaydi bizda. Bu o'zi to'layveradi. Endi men bu narsani ko'rsatishim kerak. Nastroykadan qanday qilamiz? O'sha tayyor teglar, hashtaglar, opsionallarni tayyor qilib qo'yish uchun nima qilishimiz kerak? Internetimiz zo'r ishlaydi debdi. Agar mana bunday bo'lib turadi, to'lguncha, to'lgandan keyin o'zi bo'ladi. Agar misol nimadir opsiyani yozolmay qoldim deysiz, mumkin o'sha payt bu to'lmagan payt, ya'ni mana uni bosasiz, return to edition bosasiz, yana nimadir kiritishingiz mumkin mana bu qo'ysa, yana bosasiz save ichangiz. Bu o'zi bo'ladi. Endi mana shu shunday joylanadi videoni. Yosh bola ham biladi, faqatgina mana bu tagidagi opsiyani, hashtaglar muhim. Shuning uchun ham ko'rsatyapman bu narsani. Bu ikkisini bosamiz, u bizga shart emas. Endi nastroykadan qanday to'g'irlaymiz? Shuni ko'rsataman. Erinmang, lekin bu narsaga albatta har bir videoni tagida shunaqa nimalar yozishingiz kerak. Mana bosamiz. Your channel bor. Bu kanalingizga o'tadigan, mana biz YouTube studioga kiramiz. Mana YouTube studio. Xo'sh. Keyin bir narsani aytib o'tay, mayli. Mana videoga kiramiz. Agar video joylagansiz, oldin video joylagansiz, o'sha ishlarni qilmagansiz. Endi nima bo'ladi? Uni ham to'g'irlashni yo'li bor. Masalan, mana bu mana shu moshin bozorida oladigan bo'lsak, mana qalamchaga bosamiz. Mana bu videoni nomi. Qo'shimcha qilishingiz mumkin bemalol. Opsiyani mana. Bemalol qo'shimcha qilishingiz mumkin, mana hashtaglar. Mana juda ko'p. Keyin mana bu videoning ustiga rasm qo'yishga mana qo'yilgan. Men bularni qo'ymaganmanda, mana o'zim tayyorlab qo'yganman. Bu mana bu narsa ham so'raladi sizdan. Albatta mana bu bu yerda aytayaptiku, is this video made for kids? Bu video yosh bolalar uchunmi deb savol beryapti. Siz aytasiz, yes, it's made for kids bo'lsa, buni bossangiz. Agar yosh bolalar uchun video tayyorlagan bo'lsangiz, shuni bosasiz. Agar unaqa bo'lmasa, men buni no, it's not made for kids bosasiz. Keyin mana bu teglar. Tegni qanday yozamiz? Ya'ni o'sha yozdik, virgul qilamiz. Tayyor. Qilib bo'lganingizdan keyin mana save tugmasini bosamiz. Tayyor bo'ldi. Endi biz nima qilmoqchimiz?
Biz onu o'zi birdan videoga qo'yayotgan paytda chiqib kelish uchun yana mana YouTube studioga qaytdik. Mana Creator Studio klassik tugmasini bosamiz. Yana skip tugmasini bosamiz. Mana bu eskicha nimasi ko'rinishi YouTube studioni. O'shanda osonroqda mana channel kanal deb yozilgan, shuni bosamiz. Birdan bularni ham ko'rsatay. Hali menga hech qanaqa ogohlantirish bo'lgani yo'q, bo'lmasin ham. Bu agar birovni videosini joylashingiz mumkin yoki o'sha YouTube'da qoidalariga zid bo'lgan videolar joylasangiz, sizni ogohlantirish beradi. Birinchi ogohlantirish, ikkinchi ogohlantirish, uchinchisiga o'chirib tashlaydi kanalingizni. Shuning uchun ham qoidalarni bilib olishingiz shart. Mana bu endi mana upload defaults ga bosamiz. Birdan tushuntirib o'tsam hammasini. Mana privacy publicga turadi, настройка. Bu har doim hamma ko'rishi uchun degan kategoriyasi. Har xil komediya yo'nalishidami komediya qo'yasiz. Bitta yo'nalishni tanlagan bo'lsangiz. Yoki qo'shiqlar yo'nalishi o'yin bo'lishi mumkin, sport. Men qo'ymagan hech qanaqa yo'nalishga. Xohlagan temada video qilaveraman. Keyin mana bu license. Bu nima bu? Bu shunaqa narsaki, siz qo'ygan videolaringizda agar standart YouTube license'ga bosib qo'ysangiz, siz qo'yasizki videolaringizda. Boshqalar sizda agar videoyingizni skachat qilib ko'chirib qo'ysa o'zini kanaliga, unga ogohlantirish beriladi YouTube tomonidan. Sen birovni videosini qo'yding degan. Agar shunaqa davom etaversa, kanalim o'chib ketishi mumkin. Yoki mana buni bosib qo'yishimiz mumkin. Creative Commons attribution. Bu nima bu? Buni men shunday qo'yib qo'yganman kanalimga. Bu siz agar siz ham shunday qilib qo'yadigan bo'lsangiz, sizni kanalingizdagi videolarni kimdir ko'chirib, o'zida qilib shunday boshqa o'zini kanaliga qo'yib qo'ysa ham YouTube unga ogohlantirish bermaydi, chunki siz o'zingiz roziman deb qo'yapsizki, o'sha meni videolarimni kimdir ko'chirib olsa, men qarshiligim yo'q degan shunaqa ma'noda yoziladi. Men shunga qo'yib qo'yibman. Bu nima foydasi bor? Masalan, hamma videolarimda o'zim gapiraman, o'zim chiqqanim uchun hech qanaqa menga uni ahamiyati yo'q, boshqa kishi olgan bo'lsa ham baribir meni videom bo'lib turadi u. Menga zarari yo'q. Bu nima bir xil qidiradi, poiskdan beradiki mana shunaqa videolar deb qidiradi. O'sha kategoriyadagi. O'shanda meni videolarim ham chiqib keladi, ko'proq promotor olish imkoni u ham. Va mana description. Bu opsiya. Bo'sh bo'ladi bu oyna. Buyoqqa o'zingiz yozasiz. Har doim chiqib turishi uchun opsiyaga yozasiz, masalan salom boshqa kema fikr va takliflaringizni kommentariyada qoldiring va Instagram sahifam va boshqa videolarim deb mana playlistdagi videolarda hammasini linkini qo'yganman. Qancha opsiyangiz uzun bo'lsa, ko'p yozilgan bo'lsa, e'tiborga ko'proq jalb qilinadigan. E'tiborni o'ziga tortadigan bo'ladi. Pastroq chamiz mana teglar. Hashtag, uzr. Hashtaglarni ham yozasiz, mana oddiy reshotka bilan yozasiz. Bitta joy tashlab yana reshotka shuni shunday qilib yozib ketaverasiz. Umumiy gaplar yoziladi bu yerda, umumiy. Keyin agar siz o'sha qo'yayotgan videoyingizni mavzusiga qarab yana hashtag qo'shib qo'yaverasiz. O'sha video joylanayotgan paytda. Lekin bular umumiy gaplar, mana juda ko'p narsa qo'yganman. Ko'proq shu videom chiqib kelishi uchun.
Va mana bu tek. Teklar nima qanday yoziladi? Boya ko'rsatganimdek. Masalan, shu oxiriga boraylik. Mana ko'rishingiz mumkin mana. Mana IT montaj kamera yozganman. Bu tayyor bo'lgani uchun bilinmayapti hozir. Bitta so'z yozasiz, gapmi, nimadir yozasiz-da, albatta bitta virgul qo'yasiz va orada joy tashlaysiz. Masalan, nima deyishim mumkin? Buni ham o'sha test uchun deb qo'yay. Test uchun deyman-da, mana bitta virgul qilaman, bitta joy tashlayman, mana bo'ldi. Bu tayyor bu. Hech bu tek turadi. Yana bir nima bosishim mumkin? Pul ishlash deylik. Juda ko'pchilik qidiradi bu so'z bilan poisk beradi videolarda mana. Yana virgul qilamiz, yana joy tashlaymiz mana. Tayyor. Shunday shunday qilib ko'paytirasiz teglarni ham. Kalit so'zlar bular. Mana shu orqali poisk bergan payt mana shular orqali sizni videosi chiqib keladi. Va pastdagilar bular shart emas. Eng muhimi mana opsiyaniya va teglarda qo'y to'g'ri qo'yishingiz. Mana save tugmasini bosamiz. Saqlanib bo'ldi. Endi mana upload defaultsga bosdik. Endi brandingga bosamiz mana. Bu nima bu? Shuni birdan aytib ketay. Mana add watermark. Bu degani bunga hozir faylga masalan kanalingizga shapka joyladingiz ham de yumaloq joyiga o'zizni brendingiz bo'lishi mumkin yo rasmingiz bo'lishi mumkin o'shani mana vibrat fayl qilib qo'yasiz men hozir qo'ymoqchi emasman qo'ygandan keyin save bosganingizdan keyin har doim video ana agar shu video ko'rilayotgan bo'lsa man bir chekkasiga o'sha rasm turadi uni chekkasiga o'shaning uchun bu narsa buni hali qo'ymadim keyinchalik qo'yaman advances advanced bosamiz bu ham juda muhim country'ga Germaniya yozib qo'yganman shunchaki Bu nima bu? Bu sizde mesela benim kanalım nomi Olumjon Turayevich. Siz nima yozsangiz ham o'sha kanaliz chiqib kelish kerak e, poisk berganda. Hozir men kanalim topish uchun faqat o'sha men kanalimni nomini yozsagina chiqib keladi. Bu yerda yana qo'shimchalar yozganmanki, o'sha O'zbek degan so'zni yozsa ham meni kanalim chiqib keladi. Ya O'zbekiston yozsam ham, oğlum deb yozsam ham o'sha kanalim chiqib keladi poyskdan. Siz ham ko'proq so'z yozib qo'ysangiz, faqat videolaringiz emas, kanalni o'zini ham qidirib topish mumkin. Biznes qilish deb yozsin, o'shanga meni kanalim chiqib keladi. Mana shu narsani ham to'g'rilasa bo'ladi. Shu mana shularni chiqdik mana qilib bo'ldik mana tayyor bu yerda bor yana ko'rsatadigan bo'lsam analitika video manager live streamlar endi eng asosiy mana shu video joylashda eng keraklisi bu yerga videoga qaytamiz joyiga kanalga sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganlarim shu edi bu narsani albatta qilishingiz kerak muhim